Og'ritadi, bilyapman, что уже maydalanyapti. Уже oldingi og'riqlardan judayam kamayganda. Oldingi og'riqdan kamaygan sekin sekin, значит, bu yana chiqaryapti deb o'zimcha xayol qilyapmanda. Keyin oldingidagi unaqa to'la haligi, nima deydi, изжога berish yo'q. Pastida. Ha, oldingilardan ko'ra judayam. Pastada ham juda katta natijalar ko'p. O'sha oq pastadan shunaqa, даже man kelinimga aytganimdan keyin yalab yurdiku, Qo'qonga borib kelyaptida, aytyaptiki, oyi, deydi, har doim mashinada ko'nglim ayni qusar edi, bu safar ketdim jiyanimni mashinasida, mashinasi yaxshi ekan, qusmadim, deb qo'yadi. Man aytdimki, "Ha, mashinasi yaxshi emas," dedim, "san pastadan yalamassan," dedim. Pastadan natija. O'shaning uchun dedim, zo'r borib kelgansan. Yaxshi ekan. O'shanikimikan deb qo'yadi. Mashinalarni nima farqi bor, hamma mashinaga o'tiradi. Ukasini mashinasida borib keldida. Mashinadan emas, o'sha Спокойно, yaxshi pastadan borib keldi. Yaxshi Ha, natija. Aytdim, san, dedim, demak, o'sha pastani yalamassanmi desam, ha, har kuni ertalab yalaman, oyi, dedi. Ha, bo'ptida, dedim, o'shani, dedim, ta'siri bu, dedim. Qara, mana уже, dedim, jigaringni ancha tozalabdi, dedim. Jigar yomon bo'lsa, o'sha ko'ngil aynash ko'payar ekanda. O'shandan, dedim, mana ko'rasanmi effektini desam, o'shanikimikin, ha, deb qo'yadi yana. Ishonsam. Bukin deb qo'yishadi endi. Shunchaki ham Aytib, rahmat deyish yo'q, Ha. lekin yana shunaqa. San yalavergin, dedim, ko'rasan, yana boshqa mashinaga ham minib ko'r, dedim, undan keyin bilasan. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Natija. Saminglarni o'zimda sezyapman, что jigarimdagi, o'pkayimdagi tosh chiqyapti. Mana shuni pastani oxirigacha ichamanda, keyin boraman УЗИ ga, yana tekshirib ko'raman, действительно qancha nima cho'kchimi, уже yaxshi bo'layotganini bilamanda. Chunki ani qog'ozini oldimku, toshi bor qog'ozini yozib berganku, endi bu safargisini ham olib olaman, manga katta доказательство da. До после bo'ladida. До и после, да. Shuni tekshirib turaman. Mayli, ketdik bo'lmasa mana.